elektrolitik dissotsiyalanish ellik birinchi test ikki yuz to'qson sakkiz kelvin haroratdagi bir malyarli x oash eritmasida vodorod ionlarining konsentratsiyasi besh un usti minus besh malyar bo'lsa shu haroratdagi x oash asosining dissotsiyalanish konstantasini toping demak x ohni birinchi dissotsiyalashimiz kerak demak x bu biron bir asos osh demak uh, x plyus osh minusga disslanadi osh minusga distsialanadi ikki yuz to'qson kelvin bu, bu kerek, standart sharoit bu nima uchun kerak nima uchun berilgan bizga standart sharoitda vodorod va OH ko'paytmasi, demak, ya'ni suvniy ion ko'paytmasi vodorod va OH konsentratsiyalari ko'paytmasi uni usti minus o'n teng bo'ladi faqat standart sharoitda 298 kelvin yoki 25 gradus 25 gradus selsiy temperaturada mana shu qiymatga teng bo'ladi vodorod va uh, OH konsentratsiyalari ko'paytmasi mana shu uchun bizga berilgan bu temperatura demak vodorod ionlarining konsentratsiyasi bizga berilgan vodorodni konsentratsiyasi 5 10 10. Demak, OH ning konsentratsiyasini topish kerak oh noma'lum ko'paytimasni biz bilamiz besh 10 usti minus o'n ko'paytirilgan oash x barobar un usti minus 14. to'rt demak un usti minus o'n to'rtni bo'lamiz besh un usti minus o'nga x barobar oun usti minus o'n bo'lingan besh un Bolin usti minus o'n endi shu yerda ozgina matematika Xo'p, uni usti minus un o'n degani nol butun o'n uchta nol keyin 14. A 5 usti minus o'n degani nol butun to'qqizta nol keyin Ha, bu yerda 14 to'rt emas bir nol butun uni usti minus o'n to'rt nol butun o'n uchta nol bir uni usti minus o'n nol butun to'qqizta nol bir demak agar nol butun o'n uchta nol birni bo'ladigan bo'lsa nol butun to'qqizta nol birga bu yerda ko'rib turibmiz o'n ming marta katta bo'lgani uchun bir taqsim o'n ming chiqishi kerak edi bir taqsim o'n ming chiqishi kerak edi lekin beshga ko'paytirilgani bilan bir taqsim ellik ming bo'ladi ya'ni o'n mingni beshga ko'paytirsam ellik ming qoladi bir taqsim ellik ming hop bir taqsim ellik ming degani bu ikki uni usti minus besh degani ikki uni usti minus besh degan endi 2 uni usti minus besh bu OH va 1 mol k dan 1 mol hosil bo'ladi x plyus bir moyl osh hosil bo'ladi 2 uni usti minus besh hosil bo'lgan bo'lsa iks dan ham 2 uni usti minus besh bo'lgan bundan dissotsialangani ham 2 uni usti minus besh s bir malyarli eritma edi bir malyarli eritmadan uni usti minus besh konsentratsiyasi dissosilanishga uchraydi dissotsiyalanadi juda judayam kam degani bu xoh kam dissotsialanadigan modda a, ya'ni kuchsiz elektrolit ho'p endi kd topishimiz kerak dissotsialanish konstantasi dissotsiyalanish konstantasi hosil bo'lgan ionlarni ko'paytmasini bo'lishim kerak dastlabki dissotsiyalanmasdan qolgan olingan moddaga ge. bo'lishi kerak bo'ladi ho'p endi ionlarni ko'paytmasi ikki uni usti minus besh ko'paytirilgan ikki uni usti minus besh ya'ni shuni yozib qo'yaman ikki uni ustia minus beshni kvadrati deb ikki uni ustia minus beshn kvadrati deb bo'lingan ddn de, so qolgan modda birmaarli bor edi dastlab ikki uni ustia minus beshb ketdi 1 minus ikki uni ustiga minus besh yozsam birga judayam juda ham yaqin bo'lgan son chiqadi ya'ni ikki uni minus besh degani nol butun to'rtdan nol keyin ikki degani 0 butun agar ayiradigan bo'lsam nol butun to'qqiz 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 sakkizmi shunga yaqin son chiqadi bu degani birga juda judayam yaqin juda yam katta o'zgartirish kiritmaydi kdni shu uchun kuchsiz elektrolitlarda disotsiyalanish alfa ya'ni nol butun nol bir nol butun nol nol bir yoki bir foiz ikki foiz bundan kichkina bo'lgan moddalar uchun ayirib tashlash kerak emas juda judayam yaqin son chiqadi kadga judayam katta ta'sir ko'rsatmaydi ho'p bu uchun ayirib otirmadim to'rt uni usti minus to'rt uni usti minus o'n bo'ladi to'rt uni usti minus o'n ya'ni 2 ning kvadrati 4, 10 ustia minus 5, uni ustia minus beshga ko'paytirsam 10 usti minus o'n bo'ladi Xo'p, bu javob C variant 4 10 usti minus o'n